Yo'l harakati xavfsizligi xodimlari haqida so'z borganda, yo'llarda avtomobillar va piyodalar harakatini tartibga soluvchi xodimlar ko'z oldimizda gavdalanadi. Bugun ularning ijtimoiy tarmoq va televideniyalar orqali insonlarga yordam ko'rsatayotgan oliy janob ishlariga ham guvoh bo'lyapmiz. Navbatdagi reportajimizda jamoatchilikni e'tiborini o'ziga qaratgan yana bir andijonlik yo'l patrul xizmati xodimining faoliyati haqida so'z boradi. Hayotimiz tasodiflardan iborat. Mening yurtim telekanali hudud informatsion dasturi uchun navbatdagi lavhani tasvirga olish maqsadida Andijon shahar hududida harakatlanib borar ekanmiz. Yo'l chetida yo'l patrul xizmat xodimini jarohatlangan bemorga yordam ko'rsatayotganligiga guvoh bo'ldik. Ma'lum bo'lishicha yo'l chetidagi belgilanmagan temir to'siqdan sakrab o'tmoqchi bo'lgan fuqaro yiqilib tushi natijasida bosh qismidan jarohat olgan va hushini yo'qotib yerga yiqilgan. Shu Amir Temur shoh ko'chasida xizmat vazifamni olib borayotgan paytimda harakatlanib ketayotganimda yo'lni chekasida bir fuqaro tan jarohati, boshidan tan jarohati olgan holatda chekada yotgan ekan, tushib qarasam qon oqayotgan ekan. Keyin shu avtomashinamda mavjud dori qutisidan foydalanib fuqaroga birinchi tibbiy yordam ko'rsatib, tez tibbiy yordamga aloqaga chiqib ularni chaqirib, shifoxonaga olib ketishdi. Bugun birgina e'tibor sabab bir insonning hayoti saqlab qolindi. Mehr oqibat, ojiz insonlarga yordam ko'rsatish asli millatimiz qon-qoniga singib ketgan fazilat. Yo'l patrul xizmat xodimini bugungi ishi kimlargadir oddiy holatdek, uning xizmat burchini bajarayotgandek ko'rinishi mumkin. Shu ko'chada kimgadir, masalan, qanaqadir fuqaroga agar bizi foydamiz tegib, yordamimiz tegsa, bu ham bizning xizmat vazifamizga kiradi. Ammo tafakkur qilsak, bu insoniylikning eng yuksak namunasidir.